Millar dasturiga ichimlik suv muammosi bo'yicha navbatdagi murojaat Chorchi tumani Olatemir mahalla fuqarolar yig'indan kelib tushdi. Biz 30 yildan beri suv masalasi bo'yicha qiynalamiz. Kran yo'q. Mana qor qirovli kunlarda biz hech joydan suv icholmayapmiz. Ilojimiz yo'q. Mana ariqlardan suv ichyapmiz. Murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. Hokim bog'ining oldiga ham bordik, murojaat qilib. Hech qanday natija yo'q. Oqova suvni jo'natadi. Boringlar, ko'ringlar, ishini o'rganinglar dedi. Keladi, o'rganadi, ketadi. Xalqni chaqiradi. Sizlarda haqiqatan qiyin masala suv deydi. Lekin bizga ijobiy javob yo'q. Biz tomchixonalardan suv olib, uyimizga tindirib qaynatib ichmoqdamiz. Mana qorlarda idishlarga sop qo'yamiz. Mana ishonmasangiz, o'zlaringiz ko'rishingiz mumkin tomchixonada tabiiy suvimizni olib iste'mol qilamiz. Ariqdan ko'pincha musor suv oqqani uchun boshrog'idan tiniqroq suvdan olib kelamizdi. Alatemir mahallasi hammamiz qiynalib yashaymiz. Alatemirda suv juda ham qiyin bo'lib. Lekin hech kim bizning dardimizni tinglagan yo'q. Roza paytlari oriqdan suv ichdik, rozani tutdik, saharlikda qildik, qarasak boshda katta it o'lib yotibdi. Ana shu suvlarni ichib biz rozalar tutib berdik. Endi Alloh qabul qilsin. Bu yerda kran yo'q. Suvga borayin desam 3 kilometr uzoq. Unga sharoitim ham yo'q. Umuman bora olmayman kranga. Shu iloj yo'q, ichamiz ariq suvdan. Muzda borib, oraman bilan bolalar bilan borib suv olib keldik. Bir plak suvni mashinadan olib kelamiz. Mashinadan buyog'i necha kilometr? Uni qaysi biri olib keladi? Biz kunlik ishga chiqib kelsak, bachalar qayerdan suv olib boradi? Kechqurun ishdan kelamiz. 90 ming, 100 ming topib, uyimizda suv bo'lmasa, birovniki yarim kecha suv tilpandi peshonamizga yoqib kranga kachetga borsak, birov yaxshi ko'ra, jaman ko'ra, uyida qarisi bor. Biz qayerga boraylik uni uchun murojaat qilib? Fuqarolarni qiynayotgan ushbu masalalar yuzasidan tuman hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari Abdumajid Cho'lliboyev mart oyi yakuniga qadar muammo to'liq bartaraf etilishiga va'da berdi. Doimgidek millar ushbu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va biz bu mavzuga yana qaytamiz. Fayzulla Qo'shoqov, Hasan Gulboyev millar dasturi uchun Surxondaryodan.